Ana Muhriddin dovdi. Hop. Kecha kartamga 20 ming tashlab yubor degandim. 30 ming tashlabdi. Hop. Qizig'i, mani kartamga tashlamabdi. Yana 30 ming ko'p uxladi. Keyin yana nima qildi degan. Kecha qizlar yotoqxonasida bankaga suv olib kirayotgan ekan. Yiqilib, bankani sindirib. Sharmanda, sharmanda. Voy sharmanda. Muhriddin, uyqusirama, uyqusirama. Ya bo'ldi, bo'ldi. Oshirib olmagin, xafa bo'lib qolaman. O'rtog'im bo'lgandan keyin tobutimni ko'targuncha hazilimni ko'tarsin. Keyin tobutni o'ylab ko'ramiz uni ham. Hozir uyimdagilar telefon Bo'ldi. qilyapti. Allo, hayo. O'g'lim, tez ukangni maktabiga borgin, ukangni ustidan kulishibdi. Kim? Katta sinfdagi bolalar. Bo'ldi, hozir boraman. Aytar dunyo deydilar, unutma do'st hamsoya, qaytar dunyo deydilar, vafodor vafo topgay, jafokor jafo topgay, kim do'st ildizim chopgay, pushaymonlar yeydilar.